qayoqqa qarayapsan yo tangrim soat nechchi bo'lib ketdi garri seni tark etishimga to'g'ri keladi Dumbledore juda intiq kutyapti buni qisqasi e, meni kutib qoldi xo'sh poyezding o'n daqiqadan so'ng jo'naydi mana bu chiptang diqqat bilan o'qib chiq bu juda muhim poyezdda adashma london hogvarts ekspress yo'nalishi to'qqizu 3-chi to'xtash joyi 9-u 4-dan 3-chi to'xtash joyi lekin hagrid bu yerda adashibdi. Uzr. kechirasiz kechirasiz 25 metr nari yoqda kechirasiz sir dan 3-chi to'xtash joyi qayerdaligini ayta olmaysizmi to'qqizu to'rtdan uchda deymi juda kulgiliku bor hazillashma har yili shu ahvolda vokzalga kelsang afsungaplar o'asi to'qqizu to'rtdan uchinchi qismi bu yoqqa sen birinchi fred keyingisi fred u emas men yana bu xonim bizni no oyimiz emish kechir jorj Hazirlashdim. men fredman kechirasiz aytolmaysizmi qanday qilib xarigi to'qqizdan uchdan to'rt qismiga to'xtash joyga o'tishma xotirlanma azizim ron ham ilk bor hogvartsga ketyapti buning uchun to'qqizinchi va o'ninchi to'xtash joyini o'rtasida devordan o'tish kifoya hayajonlansang yaxshisi yugur boraqol bolakay omad Hogvartsa ekspres.